Aka, rostdan shunaqa? Rostdan shunaqa. Yolg'on narsa yo'q. Ramazon oyini oxirigacha amal qiladi. И boshqa joyda eng arzoni nechi pul qilyapti, aka, eng arzoni? Eng kami 200 dollar, 150 dollar qilish. Aha, foydasi kerak emas. Ramazon oyi xalq uchun, Instagram sahifaga подписка bosib kelganlar uchun, Mega Avtoservisga obuna bo'lib kelganlar uchun uch слой li полировка keramika и bonusiga мойка lari bilan, akalar, 500 ming so'm qilib berilyapti. Ulgurib qolamiz. Manzil Sergelida, viloyatdan kelaman, qildirtirsangiz bo'ladi. Viloyatlarda o'zida ham eng kami 200 dollar qilinayotgan narsa. Faqat obunachi yig'ish uchun va Ramazon oyi insonlarga yaxshilik ulash maqsadida qilinyapti. Va nima nima xizmatlar bor bizda, aka? Полировка keramika eng yaxshisi, кузовной полировка, химчистка qilamiz, salon sepamiz. Xo'p, Spoiler. Вмятина ham qilib beramiz, spoilerlar yasab beramiz, hammasini qilib beramiz. И u xizmatlarga ham Ramazon oyini oxirigacha подписка bosib kelganlarga 50 foizlik chegirma qilib berasiz. 60 foizdan qilib beramiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Bosib yuboringlar, akalar.